Ushbu videomiz aynan erkaklarimiz uchun bo'ladi. Erkaklar, ushbu videoni nazar qilmasdan oxirigacha kuzating, chunki bu sizlar uchun lifehack. Bilasizlar, mana postimda faqatgina yashirin kameralar joylashtiraman. Bugun sizlarga yashirin kamerali barsetkalarimizni obzor qilish bilan boshlayman. Bilasizlar, hozirgi kunda ko'pchilik erkaklarimiz orasida mana shu pul problema bo'lib turibdi. Ya'ni oldi-berdi masalasi bo'yichami, boshqa bo'yichami, hammasini tagida zamirida mana shu lekin so'm bilan emas, dollar bilan ishlaydi, ya'ni mana shu Franklin bilan problemalar bo'ladi-da, mana shu ulgur Franklin hamma qizlarimizni sevimli yigiti desam mubolag'a bo'lmaydi. Mana shu Franklinlarni yig'ish uchun ham ertayu kech mehnat qilaman. Endi ko'pchilik yigitlarimizning o'rtasidagi kelib chiqadigan problemalardan biri pul oldi berdisi. Ko'pchilik pul beradi misol uchun, lekin yana ko'pchilik yigitlar esa bu pulni vaqtida qaytarmaydi, qarz oladi. Ну что, hamma pullaringiz osmonga uchib ketadi. Umidingizni uzasiz. Hech qachon umidingizni uzmang. Buni siz ko'chingiz terlab pul topgansiz, o'rtog'ingiz emas yoki tanishingiz emas. Ulardan shunaqa qilib olish kerakki, dvoynoy i troynoy qilib chiqarib olish kerak. Buning uchun bizga yashirin kamerali barsetka kerak bo'ladi. Bu barsetkalarimizni sekret, ya'ni yashirincha yo'l bilan ham olish imkoniyati bo'ladi. Kelinglar, mana shu pullarni yig'ishtirib olamiz. Bu nima? Ko'tim terlab topganman. Albatta, qiynalib, mehnat qilib. Mana shuni, barsetkani, oddiy bizga bitta barsetka kerak bo'ladi. O'zingiz sevadigan bironta barsetkalarni olib kelsanglar, men ichiga yashirin kamera joylashtirib beraman. Mini kamerani olamiz. Bu mini kamerani nafaqat barsetkaga joylashtirsanglar bo'ladi. O'zingizlar xohlagan aksessuaringizga joylashtirsanglar bo'ladi. Xohlaysizlar mashinaga joylashtiringlar va hokazo. Mana shunaqa kichkinagina mini kamerachamiz bo'ladi. Bu hattoki Wi-Fi da ham ishlaydi. Qolgan akkumulyatorlar, mana bunisini shuna bossak, mana qizil chirog'i yonadi. Qizil chirog'i yongandan keyin bu uje kameraga olishni boshlaydi. Men hozir sizlarga videoni oxirigacha kuzatsanglar, qanaqa kameraga olishini ham ko'rsataman. Demak, buni biz o'chirib olamiz. Birinchi, chunki buni mamna qangi klei bilan yopishtirib olishimiz kerak. Так, mamna qangi cho'ntagini ichiga buni solamiz. Agar barsetkalaring puflanadigan bo'lsa, undan ham yaxshi. Buni ichiga joylashtiramiz. Joylashtirib bo'lgandan keyin zamogini yopamiz. Zamogini yopamiz. Va mana kichkinagina kalachasi chiqadi. Kalachasini mana buni ichkari tomonidan tiqib yuboramiz. Mana aka azizlar, biz tiqib yubordik. Mana bu joyidan teshikdan chiqdi. Endi buni klei bilan to'g'rilab olishimiz kerak. Mustahkamlab olamiz, de. Mana joylashtirib oldim. Endi buni joylashtirib olganimizdan keyin mana buni yopamiz. Mana barsetkamiz tayyor. Mana bu yerdan chiqib turadi. Azginagina bilinmaydi. Ну что, gaplashayotgan vaqtingizda bemalol razgovorni rechlarni foydalansangiz bo'ladi. Endi bu qanaqa syomkaga olishini men sizlarga ko'rsataman. Bu uchun bizga pul topar telefonimiz kerak bo'ladi. Hozir endi syomka, mana shu telefon menga iPhone olib kelgan, pulni olib kelgan, mana shuni ichidagi pullarni olib kelgan. Uy olib kelgan, mashinani pullarini olib kelgan, hammasini mana aynan mana shu pul topar telefon deydi. Buni erkaklarimiz juda ham yaxshi biladi. Так, dollarlarni chiqaramiz. Так. Kameramizni chiqaramiz, chunki syomkaga olishimiz neudobniy bo'lmasligi uchun. Sizlarga hali obzorni teks qilib beray demoqchiman. Endi mana biz chirog'ini yoqib oldik. Ichkaridan yoqsanglar ham bo'ladi. Chirog'ini yoqib oldik. Telefonimizda obязательно Lookcam приложениясini skachat qilgan bo'lishimiz kerak. Menda mana skachat bo'lgan bu programma.
bu programma skachat bo'ldi. Endi bu programmani skachat qilib bo'lganingizdan keyin o'zingizlarni Wi-Fi ingizni yoqasizlar. Telefoningizda Wi-Fi tugmachasini shunday yoqib turasizlar. Yoqib turganingizda mana buni yoqqan bo'lishingiz kerak obязательно. Yoqqaningizda F bilan chiqadi. Bular chunki Wi-Fi bilan ishlaydi-ku. Bularning kodi F. F 87 necha tur chiqadi. Buni ustiga bosamiz. Подключение bo'ladi. Подключение bo'lgandan keyin chiqamiz. Mana Lookup приложениесiga kiramiz. Endi qaraylik. Avtomatiki bitta anaqa berib yuboramiz. Tepasida ko'rib turibsizlar, Ustroystvo onlayn, ya'ni onlayn ko'rsatyapti. Endi buni men o'zimga qaratib qo'yaman. Так. Mana ustiga bossanglar admit bo'ladi, izminit bo'ladi. Izminit shart emas, bosishimiz admitni bosamiz. Mana ko'rib turibsizlar, mana syomka bo'yapti. Men hozir mana. Assalomu alaykum. Ha, aytgancha buni tomonini bossanglar echo chiqadi, ya'ni bir-biriga yaqin zonada bo'lganligimiz uchun echo chiqadi. Assalomu alaykum. Echo super shekilli. Assalomu alaykum. Uchirib turamiz, chunki deganda bir-birimizga yaqin bo'lganligi uchun echo tovushlari juda ham aliga nima deydi, jaranglab eshitilib qoldi. Keyin buni bemalol kamerani zapis ham qilish mumkin. Ya'ni mana bu kamera joyini shunday bossanglar, zapis bo'ladi. Mana shu syomka jarayonini avtomatik telefoningizda zapis qilib ketaveradi. Endi bu zapis galereyaga tushmaydi. Galereyaga tushmasligining sababi, chunki bu yashirin video bo'lganligi uchun mobodoga telefoningiz kimlarnidir qo'liga tushib qolishi mumkin yoki boshqa bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham aynan mana shu programma bo'ladi. Bu programmada endi nima deydi, o'chirib yuborsanglar ham bo'ladi. O'chirib yuborib yana boshqatdan saqlan qilsanglar ham bo'ladi. Endi bu videoni shuni saqlanda bosamizdek, nazat qilib foto degan bo'limiga kiramiz. Foto degan bo'limiga kirganimizdan keyin mana bu saqlanda bo'ladi. Boyaga olgan videomiz hammasi saqlanda bo'ladi. Bundan tashqari bu kameramizni nimasiga xotirasiga 128 talikgacha fleshka ketadi. Bemalol siz agar Wi-Fi bo'lmaydigan vaqtda o'zingizda shu fleshkangizni xotirasida ham saqlab qo'yasiz bo'ladi. Ну что, juda ham aliga качественный zo'r variant, HD full formatda oladi. Bundan tashqari siz buni nafaqat barsetkalarga qo'yishingiz mumkin, balki gultuvaklarga qo'yishingiz mumkin, kartinkalarga qo'yishingiz mumkin, soatlarga, любой narsaga qo'yishingiz mumkin. Mashinaga qo'yishingiz mumkin. Eng asosiy mana shu aksessuarni yashirishga joy topsangiz kifoya. Demak azizlar, bizani kameralarimiz yoqqan bo'lsa, marhamat qo'ng'iroq qilishingiz mumkin, bizga aloqa chiqing, dastlab.